Assalomu alaykum, yaxshi misiz? Ismingiz kim? Rahmatingizga sevara. Siz nima uchun bu yerda turibsiz? Sharoitingiz nega yo'q? Ishonchli akam bordi, maklerimiz bor edi. Aha. Va uzoqda bo'lgan, uch yosh bolam bo'lgani uchun bu yer remontlarni qilaraman deb 2000dan oshiq pulim bor edi. Oila ichida narsa kanzasini qo'yaman deb hammasini olib ketganlar. Kechib ketgacha hali Korku yok ki taşadılar. Tayar tayardır. Atıl katları, bana şartmalarım var. Çünkü hani ordurumda geçtirse git dönemeye kaçıp gittiler. Kanalizasyon var mı? Su? Yok, hiç derse yok. Havaz mutluluğuna alıp git gelirler. Bir adı ne mi? Vanna. Yatadığın cahaya kapılgamızlar, ne mi bu? Vanna. Vanna'da hiç kanaka şarait yok. Bana korup kırpsalar. Bana kuhnya. Hatta ki oyna romlar yem yok. Mana sharoit. Hech qanaqa svetlar o'tkazilmagan. Mana bu bolacha bilan yashayapti. Mana bu yerda ham hech qanaqa oyna yo'q. Oynaga salafan ustidan adyal tutilgan. Bari sovuq kelyapti. Sovuq. Mana bu balkon. Balkon mana. Mana shunaqa sharoitda yashayapti. Qani shartnomangizni ko'rsating, shartnomangiz bormi axir? Ha, mana. Bu uyni oldi degan shartnoma bor. Pullari to'langanlar 100%. Eshiklari ham yaxshi emas. Bitta shamobos ochib ketaveradi. Ha, bu kseriya kopiyasi ekan. Qani tilxat, nima deb yozgan tilxatda? Hammasiga o'zim mana qilaman, javobgarman. To'lovlarini to'layman, bo'lmasa qonuniy chora ko'ringlar degan. Hamma yoqqa murojaat qildim, lekin natijasi bo'lmayapti. Jahongir bu makler. Yangiboyev Jahongir. Yangiboyev mi? Yangiboyev. Yangiboyev Jahongir. Mana shu ishni qilib mana o'tirish ahvol. Hozir qaysi zamonda yashayapmiz? Men tushunmadim shunga. Mana podyezdlar ahvolini ko'rsatay bir marta. Mana shu yerda odam yashasa bo'ladigan joymi, bo'lmaydigan joymi? Mana. Mana podyezd ahvoli. Mana. Mana shu yerda. Endi kida afsuski olinmaydi, hali bitmagan uy mana. Hech qanaqa sharoit ham yo'q, boshqa ham yo'q. Faqat rang berib bu kishini ko'chirib olib kelib qo'ygan bu uyga. Mana o'sha uyi tashqi ko'rinishi, Obod mahalla deb anaqa qilingan. Mana 3-chi etajdagi boyaga ayolni o'tirishi. Mana menda musorlar hamma joyda. Ana boshliqlar o'zlari bilan o'zlari olvara, har kuni osh qilinadi bu yerlarda. Yeb ichish yaxshi. 3 oydan beri yeb pullarini kutib yotibdi bular hammasi. Lekin hech qanaqa ish qilinmayapti. Bizga yordam berishingizni so'raymiz.